Ha, Botirxon, nima bo'ldi yana? Bulbulcha suvga tushirib yuboribdi telefon. Telefon bering, biror. Qanaqa telefon beradi? iPhone'mi? iPhone emas. Qanaqasidan? Yengilrog'idan ko'rsataymi? Xohlaganingizni Xo'p, ko'rsating. Samsunglar bor. 1 million 100 ming so'm. 2 million so'mga A16miz bor. 1 million 900 mingga qilib beraveramiz. Ishlaganmi ular? Yangi. Xo'p. Keyin 30S bor. 30S 1 million 200 ming qilib beramiz. Xo'p. Mana bu telefonimizni futbolka под цвет ekan, mayli, 1 million 70 ming qilib beramiz. Mana unisini 1 million 200 ming qilib beramiz. Qaysi biri ma'qul? Infinixmi? Redmi'larimiz bor, mana 950 ming so'm sizga. Qaysi biridan? Buni 128 1 million 200 ming so'm. Ikkitasini olamiz. Shu ikkalasini olasizlarmi? Ikkitasini olamiz. Buni olib kel. Baraka. Manzilimiz Mega Plaza binosi, 12-do'kon. Like bosing, kommentariyada izohlaringizni qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.